Oybek, bitta savol bor. Xodim qoidabuzarlik bo'yicha bayonnomani voqea joyining o'zida emas, jarima maydonchasida ham tuzishi mumkinmi? Savolga oddiy hamda qisqa tarzda javob berib o'tamiz. Ichki ishlar vazirining yo'l harakati qoidalarining buzilishiga doir ma'muriy ishlarni ko'rib chiqish tartibi to'g'risidagi yo'riqnomani tasdiqlash haqidagi 68 sonli buyrug'i mavjud. Ushbu buyruq Adliya vazirligi tomonidan 2240 raqam bilan ro'yxatga olingan Lexus ma'lumotlar bazasida ham mavjud. Mazkur buyruq bilan tasdiqlangan yo'riqnomaning 9-chi bandiga ko'ra, agar ma'muriy bayonnoma tuzish zarur bo'lib, uni huquqbuzarlik sodir etilgan joyning o'zida tuzish imkoni bo'lmasa, ma'muriy bayonnomani tuzishga vakolati bo'lgan mansabdor shaxs tomonidan yaqin o'rtadagi ichki ishlar organlarida yoki transport vositalarining to'xtash joylarida ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirish mumkinligi ko'rsatilib o'tilgan. Misol tariqasida bir haydovchi tomonidan huquqbuzarlik sodir etilgan yo'l patrul xizmati xodimi huquqbuzarlik bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmoqchi bo'lgan vaqtda haydovchi tomonidan qonun talabini bajarmaslik, qarshilik ko'rsatish holatlari kuzatilyapti. Mana shunday vaziyatda o'sha joyning o'zida ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirish imkoni bo'lmasa, yo'l patrul xizmati xodimi yaqin o'rtadagi ichki ishlar organlariga borgan holda yoki transport vositalarining to'xtash joylari, haydovchilar til bilan aytganda jarima maydonida ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirish mumkin.